Yurtimizga biz orzu qilib kutgan borliqdagi uyg'onish va yangilanish timsoli bo'lgan Navro'zi olam kirib keldi. Bu betakror ayyomni har bir xonadon, har bir oilada xush kelibsan o'lkamizga Navro'zi olam, qadaming qutlug' bo'lsin, yurtimizga tinchlik, omonlik olib kel deb qarshi olish azaliy odatimizdir. Samarqand Davlat Universiteti Maktabgacha va Boshlang'ich ta'lim fakulteti xalq og'zaki ijodi, milliy va noyob qadriyat shiori ostida o'z chiqishlarini namoyish etmoqda. Salom, salom.